Sizlarga giyim обзор ishlab berdim. Yengil ладони ko'pchilik zakaz etib, lekin bu narsa gelmey turadi. 100 danani zo'rdan успеть etib bu vazni olishar. Bundan naq 100 dana geldi. Har xil цвет i hozir giyib обзор ishlab beraman o'zim. Yine hoş цвет ini giydim. Buni qarang. Limon цвет i geldi. Qora rengi geldi. Коричневый цвет i geldi. Razmerlari 1XL'dan 5XL. Bu deganimiz 46dan shu 54 ga dona bo'ladi. 56 ga dona bo'lmaydi. Yengi olinadi. Jaket bo'ladi o modelimiz. Yakalari olinadi. İshlarni ko'ring. Shunday zo'r. Sanjola firma originali 100 dana. Xudo xohlasa yetadi degan umiddaman. Bahasi 450 ming so'mdan sotib o'tgan safar 400 ming so'mdan qo'yib beraman. 24 noyabr успеть etgan gelsin enang zakaz etgan o'zlaringiz geldi. Ayapacanlarimiz, sesracanlarimiz hammangizni kutib qolamiz. Manzilimiz To'rtko'l tumani, Buyum bozor 419 magazin. Adım Yıldız kelaverasizlar.